Assalomu alaykum. Efirda Bor Gap Podcast YouTube kanali. Futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni biz bilan kuzatib boring. Kanalga obuna bo'ling, like bosing, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. O'zbekiston terma jamoasi 23-iyun kuni Portugaliya terma jamoasi bilan bahs olib boradi va tabiiyki barcha nigohlar yana bir bor afsonaviy Cristiano Ronaldoga qaratilgan. 41 yoshli hujumchi faoliyatidagi navbatdagi mundialda nimalar qila olishi ko'pchilikni qiziqtirib turibdi. Birinchi turda Portugaliya Kongo Demokratik Respublikasini yenga olmagani esa katta sensatsiyaga aylandi. Ana shu natijadan keyin Portugaliya terma jamoasi ham, Ronaldo ham tanqidlar ostida qoldi. Ayrim mutaxassislar hatto bosh murabbiy Roberto Martinesni O'zbekiston qarshi o'yinda Ronaldoni boshlang'ich tarkibda tushunmaslikka ham chaqirishdi. Ammo Portugaliya murabbiylar shtabi bu masalaga butunlay boshqacha yondashganga o'xshaydi. O'zbekiston qarshi uchrashuvda Portugaliya raqib uchun syurpriz tayyorlamoqda. Ya'ni bosh murabbiy ilk daqiqalardanoq maydonga Cristiano Ronaldo va Joao Felix tandemini tushirishi mumkin. Bu qaror bejiz emas, chunki Joao Felix birinchi turda umuman maydonga tushmagandi. Endi esa O'zbekiston qarshi bahsda uni darhol boshlang'ich tarkibda joy olishi kutilmoqda. Portugaliya bu o'yinga juda jiddiy tayyorlanyapti va hujumchilardan maksimal bosim qilishni rejalashtirgan. Raqamlar ham bu tandem qanchalik xavfli ekanini ko'rsatib turibdi. Cristiano Ronaldo yakunlangan mavsumda Al Nassr safida 30 ta gol va 5 ta assist qayd etdi. Joao Felix aynan shu klub safida 26 ta gol va 19 ta assist bilan juda samarali mavsum o'tkazdi. Demak, O'zbekiston himoyasi oldida juda jiddiy sinov kutmoqda. Ayniqsa Abduqodir Husanov boshchiligidagi himoya chizig'i uchun bu bahs juda katta imtihon bo'ladi. Ronaldodek tajribali va Felixdek tezkor hujumchilarga qarshi o'ynash oson emas. Lekin aynan mana shu o'yinlar orqali terma jamoamizning haqiqiy darajasi bilinadi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Portugaliya terma jamoalari o'rtasida uchrashuv 23-iyun kuni AQShning Houston shahrida bo'lib o'tadi. O'yin Toshkent vaqti bilan soat 22:00 da start oladi. Xo'sh, sizningcha O'zbekiston Portugaliyaga qarshi qanday natija qayd etadi? Ronaldo va Felix tandemini to'xtata olamizmi? Fikringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Shu bilan bugungi xabarlarimiz yakunlandi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va eng qaynoq futbol yangiliklari uchun biz bilan qoling. Xayr, salomat bo'ling.